Assalomu alaykum, YouTube kuzatuvchilari. Bu videoni maxsus Ekozamin biogumus dan olamiz. Ana bu yerda chuvalchanglarni boqamiz, beshta to'da. Qo'qonlik ukamizni kanaliga yuboramiz. Manzil: Buxoro viloyat, Jondor tumani. Mana bu yerda elash jarayoni. Ana biogumus, ana bu biogumus, ana narxi kilosi 1,5 ming so'mdan. Ana, YouTube kuzatuvchilari, ana bu xaltaga solingani 25 kilolik. Telefon nomer 55 500 04 24 25 04 25.